Salom do'stlar. Sizlar Top 10 kanalini tomosha qilayotganingizdan xursandman. Bugun sizlarga qiziqarli bo'lgan mavzu Amerika haqida 10 faktni keltirib o'tamiz. Qani ketdik. Ko'p millatli aholiga ega bo'lgan ulkan mamlakatda sizlar bilmagan juda ham hayratlanarli narsalar ko'p. Bugun sizlarga ularning ba'zilari haqida gapirib beramiz. AQShda rasmiy til yo'q. Ajablanarli, lekin haqiqat. Davlatning asosiy tilini tanlab olish uchun urinish 1870-yilda boshlangan va bir necha marta takrorlangan. Ushbu fikrning muxoliflari har doim 122 tilda bo'lgan mamlakatda bunday qadamning ne demokratiyasiga ishora qiladi. Bugungi kunda eng keng tarqalgan ingliz, keyinchalik ispan tili. Ko'plab amerikaliklar nemis va fransuz tillarini biladilar va davlat 1964-yilgi qonunga binoan har bir insonning tanlovini hurmat qiladi. AQSh fuqarolari o'zlarining rasmiy hujjatlarini ona tillarida olishadi. Amerika bayrog'ining dizaynini maktab o'quvchisi o'ylab topgan. Zamonaviy Amerika bayrog'ining dizayni muallifi Robert Heft edi. U 17 yoshligida mamlakatda o'tkaziladigan ochiq tanlovda amerikacha bayroqni taqdim etishga qaror qiladi. Ko'k fonda 50 ta yulduz, qizil va oq rangli chiziqlar davlatlar sonini ko'rsatadi. Robertning loyihasi eng yaxshi deb topilgan. Garchi u birinchi marta loyihasini uy vazifasi sifatida taqdim etganida o'qituvchi unga -4 baho qo'ygan bo'lsa-da, ammo keyinchalik o'quvchilar tanlovida g'alaba qozongandan so'ng 5 ga o'zgartirishgan. Roza guli Amerikaning ramzi hisoblanadi. Mamlakatda uzoq vaqtdan beri an'ana bor. Har bir davlatda gulning o'z ma'nosi mavjud. Indiana shtatida pion, Vermont shtatida yumshoq, Alyaskada unutilmas degan ma'nolar. Uzoq vaqt davomida butun mamlakat floristik ramsiz qolgan. Tanlov 1986-yilda prezident Ronald Reagan tomonidan amalga oshirilgan. Amerikaliklar bu gulni sevgi, sadoqat va go'zallik bilan ifodalashgan. 4 davlat chorrahasi. Mamlakat xaritasida ajoyib joy mavjud. Bu yerda 4 davlat birdan kesishadi. Colorado, Arizona, New Mexico va Utah. 1992-yilda 4 burchak haykal deb nomlangan tuzilma tashkil etilgan. Turistlar bu yerda kameralar va fotoapparatlar yordamida selfie qilishni xush ko'rishadi. Ozodlik haykali eng katta sovg'a. Qo'shma Shtatlar hech qachon bunday ajoyib sovg'ani olmagan. Bu Fransiya tomonidan jahon ko'rgazmasi doirasida Amerika mustaqilligining 100 yilligiga bag'ishlangan sovg'asi edi. Fransiyada yasalgan ulkan haykal Qo'shma Shtatlarga yuborilishdan oldin 350 qismga sindirilgan, 200 dan ortiq qutilarga joylashtiriladi va fregatta Isere ustiga qo'yiladi. Haykalning to'liq nomi Ozodlik dunyoni yoritadi. U 1876-yilda New Yorkdagi orolda joylashgan yuqori tepalikka qo'yilgan. U 100 yil o'tgach butunlay tiklandi. Amerika Qo'shma Shtatlari bema'ni qonunlar faoliyat yuritadigan mamlakatdir. Bu an'analarga qonuniy noqulaylik yoki hurmat deb atash mumkin. Ammo haqiqat shundaki, ko'plab AQSh shtatlarida ko'p yillar oldin kuchga kirgan va bekor qilinmagan qonunlar mavjud. Misol uchun ba'zi shtatlarda baliq ovlash va tuya minish taqiqlanadi. Ayova shtatida bo'saning davomiyligi 5 daqiqadan oshib ketsa jazolanishi mumkin. Alabama shtatida qonun muzqaymoqni sotib olib cho'ntagiga qo'yganlarni jazolaydi. Amerikaliklar qancha pizza iste'mol qilishadi? Qiziqarli fakt. Amerikadagi eng mashhur pizza turlari New York, Chicago, Sitsiliya va Neapolda hisoblanadi. Amerikada dunyodagi har qanday joydan ko'ra ko'proq tez ovqatlanishni yaxshi ko'rishadi. Har kuni mamlakatda 150 million dona hot dog va pizzalar sotiladi. Uy hayvonlari uchun cherkov. Cherkovga kirish oldiga barcha dinlar va barcha nasllar deb nomlangan plastinka osilgan. Vermont shtatida itlar uchun dunyodagi yagona maxsus cherkov xizmat ko'rsatadi. Rassom Stephen Hank tomonidan qurilish uchun 140 ming funt sarflangan. O'yinchoq prezident. 27-oktyabr Amerikada, shuningdek Angliyada Teddy Bear kuni hisoblanadi. Mashhur Teddy Bear AQSh prezidenti Theodore Roosevelt sharafiga o'z nomini olgan. Ovchi yuqori martabali ayiqni otishdan bosh tortgan. Roosevelt bunday ovni sport deb hisoblamaydi. Shundan so'ng matbuotda bu vaziyatni qayta tiklaydigan rasm paydo bo'ldi. Teddy deb nomlangan o'yinchoq talabgorlari ko'p bo'lgani uchun hozirgacha ishlab chiqarilish davom etmoqda. Amerikaning dollar kupyurasidan nimaning hidi keladi? AQShda valyuta muomalasida tadqiqotlar o'tkazildi va quyidagi xulosaga kelindi. Dollar qog'ozlarining 90% da giyohvand moddalar, ya'ni kokain izlari bor.
Banknotlarning ba'zilari o'z egalari tomonidan giyohvand moddalarni iste'mol qilish uchun ishlatilgan bo'lsa, boshqalari uni sotishda bitimlar tuzishda ifloslangan. Shuni aytib o'tamizki, AQShning an'analari va xususiyatlari bilan tanishish sizni juda ko'p kashfiyotlar qilishga imkon beradi. Top 10 Hakimov kanaliga a'zo bo'ling va like bosing.